Şaha Sabırzavat, salamu aleyküm. Hayati mağlubiyatlarım köp bo'lganda, o'zlarining problemasi xolisi tushunsin, xolisi tushunmasin, hech kimdan qo'rqmayman. U odamni menga qanaqa, unaqa narsa haqida gapirishi mumkin. Hozir shuni odam oilasi emas, o'zini boqish kerak hozir. Eng kattasi men ishtonni deyman. O'sha qamoqdagi yillar. Birinchi 3 kuni nimani esingizda qamoqdagi? Rahmatli Murod aka, Xon Turayev deb xabar olardi. Kimdir chiqqanday bo'lmasa, sraz chopishga harakat qilyapti. Rezultat degan bo'lmadi. Farg'onalik bo'lmadi, unga baqiryapti, tushunyapsizmi? Qani, nima deb o'ylaysiz, Musa Tarozboyev bilan oktagonga to'qnash kelsangiz nima bo'ladi? Eng og'ir kunimda ham, hozir kunimda ham, endi onamni ko'rgim keladi, sababi chiqarim daligimda. Assalomu alaykum, Dangal loyihasi navbatdagi son bugungi mehmonimiz O'zbek MMA olamining yorqin yulduzi va ko'plab konfliktlarga sabab bo'ladigan dialoglar egasi Shoha Samirzavat. Assalomu alaykum. Aka, xush kelibsiz. Rahmat. Tashrifingizdan biz juda ham xursand bo'ldik. Bir og'iz iltimosimizni yerda qoldirmaganingiz uchun rahmat. Sizlarga ham e'tibor uchun. Tayyor bo'lsangiz, savollar berish boshlaymiz. Bundan 8 yil oldin ancha narsa o'zgarib ketdi hayotingizda. Yosh yigit Shoha Samirzamatov. Hamma narsa hali oldinda, pul, mashhurlik, hammasi bor edi sizda. Va o'sha voqea. Unda o'zingizni aybdor deb hisoblaysizmi? Yo'q. Hech qanaqasi. Sababi o'sha bo'lgan janjalda men nima desam, kimdir uyiga bormayapman yoki chaqirtirmayapman, boshqa qilmayapman. Ular o'zlari kelyapti hammasi. Именно shu biz ish qilib turgan joyga kelyapti. O'zi daje de kim bilan kim urush bo'layotganini ham tushunmagan birinchi kelishganda. Ko'pchilik bo'lib kelishgan, keyin o'sha menni qo'l ko'targan bola, marhum yaxshi bola edi, o'zi bola. Bunaqa bir janjallarda bir siz bolani tanirdingiz ham? Ha, juda yaxshi tanirdim. Spokoyniy bola bo'lgan, просто u bola o'tda qolib ketib qolganda, qolganlar surgan keyin. Shu bolani hech tushingizda ko'rdingizmi keyin? Shundan bo'lgan bo'lishi mumkin. Aniq eslamayman lekin. Chunki ancha vaqt o'tib ketdi. Mush boshda kirgan bo'lishi ham mumkin, ko'rgan bo'lishi mumkin. Faqat aniq eslamayman. Yana o'sha kun orqaga qaytgan shu ishqlarimiz yana. Bilmayman, 8 yil orqaga qaytdik deylik, 7 yil, 8 yil orqaga. O'sha kundasiz. O'sha Shoha Samirzamatov. Yana xuddi shunaqa ish qilgan bo'larmidingiz yo agar shunday holatda kelishgandami? Shunday holatda hozir kelsang xuddi shunday holat bo'ladi. Hozir kelsang, chunki biz unda orqaga sakrash, orqaga tashlash yo'q chiqmoq oldi. Keyin mana shu voqeadan keyin yana bir xuddi siz kabi mashhur bo'lgan O'zbekiston bayrog'ini hamma joyda baland ko'tarib yurgan hamyurtimiz Nursulton O'zboyev bilan konflikt boshlandi menimcha. O'sha kun menimcha yoki undan avvalroq boshlanganmidi bu narsa? Da, o'zi ham yaxshi bilmayman. O'sha kun bilmadim, lekin bir ikki oldin ham hammasi salomat edi, yurgan bo'ldi. Tushunmaganim o'zi daje. Nima maqsadda kelgan ular? Chunki men buni shunaqa konflikt bo'ldi. Hech o'sha bolani eslab xatim Qur'on qildingizmi, qilmadingizmi shu kungacha? Haqiqiy duo qilib. Yolg'on gapirmayman, o'zim qilganim yo'q, lekin ikkita qora kanalimiz bor edi, shularga iltimos qilganman. Vijdon azobi bormi, yo'qmi hozir? Vijdon? Vijdon nima deyman? Endi yani hozir bu kulgini ortida nima borligini men bilib turibman, oldingizda o'tirib, balki ekrandagidek ko'rmas. Chunki siz bilan suhbatlashganman. Juda ham fikrlash doirasi keng ekan. Shuning uchun men masalan tushunmayman, buni ozroq turtirishligi mumkin. Men xohlardim shuni batafsil javob berishingizni. Na, albatta, baribir yomon bola emas edi boshqalar. U bolani o'zi deyarli yomon tomonini bir amalda ko'rgan joyimiz ham, holatimiz ham bo'lmagan bu bolada. Endi kimidir gap bilan kelib shunaqa narsalar bo'lib ketib qolgan. Hozir ham aytib o'tdi, ichkilik bo'lganmi, uyimi. Liboyni oldi javob bera olmadi. Endi hech qanaqa ichgan emasman, boshqa emasman, ekspertiza hamma narsa bor. Siz mas holatda bo'lmagansiz. Mas holatda ular kelganlar bo'ladi.
shundani nima desa bo'ladi. Ayblov xulosa degan narsa bo'ldi. O'sha yerda hamma doktorni ham o'sha payt qanaqa holatda bo'lganingizni hammasini ko'radi. Agar siz nima bo'lsa, kayapti degan. Endi boshqa bolalar bo'lgan bo'lsa kayapti. Ular kayapti orqasidan bular kelgan narsa. Nu kelgan bolalar hammasi ham kayap emasdi. O'sha ana ko'mirab qilgan mashinani to'sib shunaqa holat bo'lgan. Shundan keyin o'zi keyin sekin boshlanib ketgan ki, bu ashi qarindosh ustasini talab qilmaman degan shopirlarni shundan urush ketib qolishgan. Qamoqxonada hayotda do'st borligiga shubha paydo bo'ldimi, bo'lmadimi? Vaziyat o'zgargandan keyin, ya'ni qamoqxonaga tushganingizdan keyin do'stlar haqida fikringiz o'zgardimi, o'zgarmadimi? Atrofingizda kim qoldi o'shunaqa paytda, og'ir vaziyatda? Ko'p nima desam, tanish bolalar, o'rtoqlarim bilan dostum gaplashaman. Endi bu как связка слов дейм, шунака. Лекин ҳаммаси ўртамни чиқасмисин, билма. Конкрет мана мен достум дейм, йўқ, ҳозирги пайтда айтаман. Демак, достингиз йўқ ҳозир. Эн достум. Яратган ўзи бўлиб турарсин, аки. Тўғриси. У ёқда пайтингиз, яъни панжара ортида пайтингизда MMA olamidagi kimlar sizni yo'qlab turdi? Hamma unutgan edi. Rahmatli Murod aka, Xon Turayev ko'plab xabarlarida. O'sha qarshida ham keyin Piskentga chiqqanimda ham pastdan hol-ahvol so'radi, xabar olib turardi. Qaysi joylarda o'zi kelgan bo'lsa, qaysi joylarda baribir uniki jo'natardi. Qarshida safarlarimizda tanigan bilgan odamlarimdan birinchi Murod aka chiqib turdi aloqaga. Yaxshimisan, kamchiliging yo'qmi? Hamma yozdim. Yana birinchi tanimabman. Men hech unaqa vaziyat bo'lmadi, endi gaplashgan. Tanidingmi dedi. Yo'q, tanimadim. Sen men Murodman. Hayolimga vaqt Murod aka kelmayapti. Qaysi Murod aka deb o'ylayman. Qaysi Murod aka esa san jinni bir nimasimsan dedi. Tanimayapsanmi deb, ovozimdan bilmayapsanmi? Dedim. Ketinchimi, siz qayerdan topdingiz endi bu yoqda nimani deyapmanda, gaplashib kulishib. Ha shunaqa biz topib olamiz deb prikollashib. Shu odam endi xabar olgan, o'sha Piskentga chiqqanimni. Joylar jannatda bo'lsa yaxshi inson. Mana Murod aka haqida gap ketdi-yu, sizdan avval boshqa bir MMA olami vakili ancha yaxshi tanisiz. Jasur akamiz, Jasko Kovach deymiz-yu, shu aka bilan bo'lgan suhbatda u narsa aytgandiriki, Murod Xon To'rayev olamdan o'tgandan keyin MMA olami ikkiga bo'linib ketdi deb aytgandilar. Shu qanchalik to'g'ri? Ya'ni bugungi o'zbek MMA ikkiga Jasur akam yengilroq aytibdi deyman. 2.77 ga bo'lsa kerak. Nimaga? Tushunib bo'lmayapti. Hozir kimdir chiqadigan bo'lsa, sraz chopishga harakat qilyapti. Rezultat qilgan bolalarni masalan boradigan joyga borgizishmayapti. Buni orti nima bor? Buni orqasida nima bo'lishi mumkin? Shu bir-birini ko'ra olmaslik. Oddiy misol. Hozirgi oxirgi jangimda masalan Qirg'izda nima deb o'ylaysiz siz? Oddiy misol. Uni imini buyoqdalar ayttirtirib, unga shu viza tashlatkizdirib, shunaqa temalar bo'lganda, buni ko'pchilik biladi. Uni yetti uxlaman shu yerga kirmagan oddiy inson. Bu yerda shunaqa nima narsa bo'lganki, u shohasanga qulay, shohasanga bu noqulay degan maqsadda u bolani aytishgan, keyin viza tashlagan, shu narsa. Kim tashlagan? Kim, ya'ni kim maslahat bergan, kimmi faolligi bu? Begana emas, o'zimizdagilarda. Hop, prosta mana balonchi, pistonchi deydigan bo'lsam, intriga ko'payib ketadi o'rtada. Tushunmovchilik, lekin o'zlari bilan hammasi o'zlari bilan gaplashdim. Ya'ni sizni raqibingizni o'zimizni vatandoshlarimiz tanlab berishgan, siz mag'lubiyatga uchrashingizga darajasi baland bo'lishini bilib turib, taktik jihatdan sizga noqulay raqib tanlashgan. Albatta. Bu uyoqdagilar qilganini bilmayman, o'zimizdagilar qilgan hammasi. O'sha ringda asabiylashib ketganingiz ortida ham balki shu bordir. Ha, unda 3-raundda ham
3 raundda adashmasam, 3 raundda tepada bolalar ko'rindi. Endi ularni oldin ko'rgan bo'lsam yoki ungacha ko'rgan bo'lsam, adashmasam Farg'onali bolalar edi. Farg'onali bolalar unga baqiryapti, tushunyapsizmi? O'rdada kimga qaradi u tomonga? Bular hammasi shunaqa nima qilib nima desam, ko'ra olmasdan kimdir ko'tarilishini, boshqa narsa. Faqat shu yani intriga namadit qilishi, bir narsalar qilib yurishdi. Ha, o'zi un bilan noqulay bo'ladi, Ashoq Hasan bilan urushmaydi deb o'ylagan, keyin qarshi mana u yu bu yurdi. O'zi un bilan yon atrofimda nimalar ham, Farhod aka ham, Mahmud ham, bizga boshqa qiziq narsa kerak emas. Deganda ham keyin ham men o'zim urushaman shu uni shu bilan qilsaman. No, yutishga harakat qilaman. Lekin yutsa bo'ladigan sportsmenni o'zimda xato bo'ldi aka. Yani shu haqida navzochilar ekan, men savol beraman. Yaqinda o'sha Instagramdagi jonli efir paytida bitta kuzatuvchi savol berdi. Nursulton Ro'zboyev haqida. Va siz bergan javobingiz ham intrigani oshirdi deb men bemalol ayta olaman. Nima deb bo'lasiz Nursulton Ro'zboyev bilan oktagonga to'qnashgansiz nima bo'ladi? Oktagonga chiqsa yomon bo'lmasa kerak, hammaga qiziq bu ham. Bu bomba shou bo'ladi. O'zi hech shu haqida o'ylayapsizmi shu kunlarda? Именно shu kunlarda emas, bo'lgan oldinroq ham o'ylaganmiz, bitta-ikkita odamlar bilan gaplashganmiz. Endi yarashmaydi degan, u deyishgan, u deyishgan, shu bilan bu temani shuni ko'nganmiz to'g'risi. Bu endi abadiy ochilmaydi bu tema. Endi ertangi kunga hozir turib javob bera olmaymanda sabab. Hamma narsa bo'lishi mumkin. Masalan, bugungi boks olamida Shohjahon Ergashev bilan Shahram G'iyosov jangi qanchalik ko'p muhokama qilinsa, kutilsa masalan, MMA olamida aynan ikki sportchimizni, ikki vatanimiz bayrog'ini baland ko'taradigan yigitlarimiz oktagonda to'qnash kelishi, oktagondan tashqarida emas. Oktagonda to'qnash kelishi menimcha stadionlarni to'ldirsa kerak. Endi ekran ortini qo'yavering. Na, bo'ladi. Menga farqi yo'q. Hech qachon u sapperni kuchli ekan, uni slab ekan deb nima qilmaganman. Liga kimga bergan bo'lsa, berganki hammasini urishganman. Qozog'istonda ham, bu yerda ham, Mahmud ligasida ham. Mayli, bu konflikt o'z yo'liga. Qachondir Nursulton Ro'zboyev bilan xuddi mana bunday hozir gaplashib o'tirgandek, do'stona gaplashib o'tira olasizmi? Nima deb bo'ladi? Shunaqasi ham sodir bo'lishi mumkinmi? Nima desam bo'ladi? Ikkalamiz ham endi obshestvenniy joyda bo'lib bo'lsak, mabodo bo'lishi mumkin. Hozir umuman oxirgi bo'layotgan holatlardan lichni o'tirib gaplashmayman. Gaplashmaysiz? Yo'q. Yo'q. Hozir hamma qiziqtirgan savolni beraman. Shoh Hasan Amirzodovga nosa 12 ta jangni o'tkazdim dedingiz. Bu janglarni avvaliga Atayevni o'tkazdingiz. Keyin siz Atayevni asosiy yulduzingiz. Hamma o'tkaziladigan o'sha janglarni bannerlari e'lon qilinganda siz doim birinchi qatorda turardingiz. Endi Atayevni o'ziga xos yuziga aylangan edingiz. Keyin bitta o'zgarib Mahmud Murodov, ya'ni o'sha Murodov professional ligasini yuziga aylandingiz. Nima bo'ldi? Xo'p, Atayevga keladigan bo'lsa, o'sha paytlar chet davlatga chiqish mumkin emas edi. Keyin ya'ni Atayev ruxsat bermasmidi? Yo, Atayev ruxsat emas. O'zi boshqa tomondan. Ha, ya'ni sizga anaqa bor edi, ruxsat yo'q edi. Ha, zagran pasport bermayapti, sababi ishlarimiz bor edi, shunga shu ligalarda o'z urushdim. Endi bitta men o'zim asosiy yulduzman deb hisoblamayman. Ularda bo'lgan prosta menga hurmat u narsa. Masalan, glavniy bo'yga chiqish yoki shularda ligasida urushish hurmat yuzasidan yulduzlik emas. Hozir ham undan oldin hech qachon o'zimni bir anaqada yulduz deb hisoblamaganman. Qanaqa qatori jangchimiz bo'ldi? Javob berdingiz, lekin men savolimga javob bermadingiz. Qaysi biriga? Murodov ligasiga o'tishingiz, Atayevdan ketishingiz. Menimcha Atayevdan ketishingiz ularni xursand qilmagan bo'lsa kerak. Men ozgina tushunmovchiliklar bo'lgan, birinchidan pasportimni olganimdan keyin
Hamma bilardi endi menga chetga chiqib urush qiziqroq edi, chin o'zimiz urushgandan ko'radi. Keyin shundan keyin o'z yaqin o'rtoqlarim ham bor, ukam Farruh Parviz degan bo'lgan. Shularda Qozog'istonda Oktagon degan ligasi bor. O'sha yerda adashmasam 3ta jang o'tkazdimda. Keyin shuna holat bo'ldi. Qozog'istondan mana shu Mahmudlar ham kelgan. Mana shu turnirdagi faxriy mehmoni bo'lib. Shunda gaplashib qoldik keyin. Shunaqa endi nima desam edi. Bo'ldi. Sababi Babrining gonorar ham olish kerak edi-ku. Keyin bo'ldi dedim, tushuramiz dedim. Keyin u tomondagilar xap bo'ldi, nimaga ligasi bunaqa uyu-buyu deb chanama bo'ldi. Endi hozir tushunishgandir deb o'ylayman. Tushunishgandirmi yo tushunishganmi aniq? O'zlarining problemasi, xohlasa tushunsin, xohlamasa tushunmasin, hech kimdan qo'rqmayman. Yaxshi. O'zini problemasi. To'g'ri. Bo'ldi. Keyin shun bilan o'zi Mahmudnikidan tushunni oldim. Brandda zaglavniy bo'y qilib beraman dedi. Bo'ldi dedim. Menga unaqa joyli glavniy bo'y, to'li zaglavniy, to'li birinchi para qanaqadir katta ahamiyatga ega emasda, u xursand bo'lib, "O, men glavniy bo'yda urishaman ekan." yoki "Xafa bo'lib, men birinchi bo'yda urishaman ekan." Nima unaqa narsa yo'q, farq yo'q. Hammamiz ham bitta ligada urishamiz, bitta turnirda. Bu glavniy, zaglavniy. Endi libo aytdim, o'sha libo organizatsiyani sizga bo'lgan hurmatdan qilib beradi bu narsani. Hurmatdan keyin ba'zi ozmas muxlislaringiz bo'lsa shu. Hatto ha biz yulduzimiz deb hech kim nima qilmaydi ba'zi. Muzaffar Ajabov ligasi haqida bergan savolimga to'liq javob bermadingiz. Endi biz eshitgan mish-mishlarga qaraganda o'rtada ozgina konflikt bo'lgan. Siz ketib Mahmud Murodovni o'sha professional Murodov professional ligasiga o'tishingiz chog'ida. Bu savollarga ham ko'nganmisiz? Akamiz umrizo bo'lsin, shunchalik sharoit qilib berganiga barcha sportchilarga. Bu betta o'zi shu haqida batafsil so'zlab bering. Bu narsa haqida nima desam bo'ladi endi? Hammasini o'zini kallasi bor, kallasini ishlatsa bo'ladigan holat. Lekin o'rtamizda hech qanday konflikt, boshqa narsa bo'lmagan. Prosta endi nimani ligasiga o'tganda ozgina masalan nima desa bo'ladi, chimmochilar bo'lgan. Lekin unaqa konflikt yoki boshqa narsa bo'lmagan. Chunki sizga nima desam bo'ladi, sizga hamma gapiraveradi-da xullas. Bunaqa bo'lishi kerak, o'g'il bola bunaqa yurishi kerak, u yurishi kerak, bu yurishi kerak deydi. Necha 15 ta ham ko'chani yoqib oladi ko'pakki. Dostoyni paradisni tam tuda sudaladi gapiradi. Uni o'zi u gapni ko'chadan eshitmaganda qattanmi? Tushunyapsizmi? U odamlar menga qanaqa unaqa narsa haqida gapirishi mumkin. O'zi 3 sutka o'tirganmi yo'qmi? Tushunyapsizmi? Endi ular gapirsa siz masalan men ular gapni eshitib menga kulgili tuyuladi narsa. Men o'zimdan o'tganman, o'zim bilaman. U ular bir marta o'sha nima desa bo'ladi, teri bilan his qilib ko'rsa bir nima biz nasi bilan nima deydi? Tanasi. O'zini tanasida. Shundan keyin gapirsa bo'ladi. No bu temada endi ular gapiradigan bo'lsa, xunuk ko'rinadi. Bizga ham gapi ham xunuk tuyuladi. Muradov ligasi sizga nima taklif qila oldiki, Atayevdan ketib, bu ligada jang qilishni boshladingiz. Asosiy plusi nima deydi? Yo, bu yerda Atayevdan to'g'ri Muradov ligasiga o'tmaganman. Atayevdan keyin Oktagon urushganman Qozog'istondagida. Men O'zbekiston miqyosida olib qararsa. Keyin undan keyin hali boshda aytgandek Mahmud bilan gaplashib qolganmiz, shartnoma bergan. Endi Atayevdan uning 5-6 emas, 10-15 barobar ko'proq. Babr gonorar aytgan, boshqa aytgan. Ya'ni 15 barobar Atayevga nisbatan Muradov ligasi balandroq gonorar taklif qilgan. Da, agar undan ko'p bo'lmasa. Undan ko'p bo'lmasa. O'shaning uchun. Imini puli deb hammasi odamlar bilasiz, u bilan bu ko'rishibdi, bu bilan u ko'rishibdi deydi. Bitta odam bittasimiz даже bir. Hani o'rta buzadiganlar ko'pda, shu videolar tashlagan, rasm tashlagan. U bilan ko'rishyapti, bu bilan ko'rishyapti, u yurib. Endi qarang, ular ham endi shu narsani tushunib yetsinki,
Aytdim, biz tanamizda his qilgan narsa, ular o'zlarida his qilib ko'rsin. Biz ham oilamiz bor, boshqamiz bor, harakat qilamiz, sabab nima yo'q. Shu yaxshiliklarga o'tganida. E, o'sha urushi bilgan o'sha o'tgan yil bo'lgan bo'lsa, chiqib urushayotganimga deyarli nima dedi? Nolda chiqqanman-da. Endi o'sha paytda kelganman, o'zicha holatim, sharoitim yaxshi bo'lmagan. Keyin endi buni saytda bo'lmasam, hammasi o'zlari aloqaga chiqqan. Chiqasiz, aloqa chiqmaganmanmi? Akalar, men chiqdim, uyi bu yerda. Hammasi o'zi chiqqan, o'zlari telefon qilgan, yozgan. Kam eshitgan palonchi pistonchilardan yaxshi nima qilgan ekan, sen yaxshi yurgan ekansizlar, hamma bordilar, hurmat qilgan ekan, uyib yurib shunaqa gap boshlandi, keyin gaplashib ketganmiz hurmatlarni yuzasidan hammasi bilan. No, faraz qiling, sizni ham uyg'ingiz bor. Bemalol oilangizni ro'zg'orini qilolasiz, ko'chada bemalol yura olasiz. Hali boshingiz og'ritmasdan ustingiz butun. Endi siz menga qanday qilib tushuntirib berishingiz mumkin yoki men sizga tushuntirib berishim mumkin menda bo'layotgan ashu paytdagi vaziyat holatni. Tanasi boshqa dard bilmaydi. Ha, chunki sizda u narsani his qilganingiz yo'q-da. Moshingiz bor, uyingiz bor, oilangiz bor, chaqangiz bor, pulingiz bor. Har kim bolalaringiz qonni to'q. Kiyimini qilib berasiz, kelasiz, o'zingiz kiyinasiz, boshqa qilasiz. Endi bu yerda hech narsasi yo'q odam bilan unaqa darajada nima deydi? His qilmaganingiz uchun bilmaysiz-da baribir. Hozir shuni olib, odam oilasi emas, o'zini boqish qiyin hozir. Oilani qo'yavering. Halol mehnat qilib, bizda nima bo'lgan? Shu sportdan nima desa bo'ladi? Boshqa topadigan joyimiz bo'lmaydi. Shu chiqqanimdan keyin 4 kun, 5 kundan keyin exactly 10-15 kun o'tgan ekan. Bolalar kelgan, mahallamda yaqin akalarim bor ularga. Yaqin qarindoshlar qo'yib ketganmiz hammasi bilan. Hali ko'p narsani ham bildirishmasdan ehson o'tkazganlarim. Bu qolgan hamma narsalar keldi, ketdini kuzatgan shular qilib bergan. Hamma narsani. Bitta akamizdan keyin oz-moz narsalar jo'natib yuborgan. Shun bilan adashasam bir ikki oyli u narsa nima deydi oilaviy ro'zg'or boshqa narsada bir ikki umuman o'ylanmaganman. Xotirjam bo'lgansiz. Xotirjam bo'lganman. Men birinchi kelganimda xayolimda turgan shu narsa shu edi. Nima qilaman ekan endi mana chiqdim. Chiyasdim. Men shun bilan yo'q sekin-sekin bitta akamiz mol chiqarib, molman, sement chiqarib beraman dedi. Ashna chimga berib, bunga berib foydalanib turindi. Bo'ldi, dedim, shuncha shu narsalar bilan shug'ullandik. Rahmonni chaqirdim Murod aka. Ashu yordam qilib turdi aslanmi? Moddiy yordam. Moddiy. Masalan, nimadir kerak bo'lib qoladigan bo'lsa esimni bilan nimaki yashana menga nimadir muhtoj tomonim bo'lgan bo'lsa so'rang bo'lsa biror marta yo'q demagan. Bo'ldi, men qattasan dedi. Shahardanmi yo o'zgadanmisan? O'zimizdek shahardasan. Shaharda bo'lsam yaqin keyin nima joyga kelgan dedi. Vodiyda bo'lsang deb falonchi borib uchragan dedi. Bo'ldi nima? Hech nima bo'lib nima qilganmizda? O'shani evaziga men o'zingizga yoqqanligiga urishasiz-da baribir. Hamma tomonlama o'zingizga yoqishganligida. Men ham hamma tomonlama shuligiga qulay kelgan. Shuni urishganman. Albatta bu sizni tanlovingiz. Shu kunga qadar shu MMA ortida bir kechada topgan eng katta pul summangiz nechmi bo'lgan? Eng katta summam 50 mingmi, 60 mingmi bilmayman. Domnish bo'ladi. Tasmo shellemi atrofida qattaligida qayerdan ekanligiga ham bog'liqdi. Qayerdan edi u? Viloyat hokimiyati to'g'risida.
O'sha safarda qolgan yillar sizga nimani o'rgatdi? Ortda qolgan yillarmi? Ko'p narsani endi masalan. Uchtasini ayting. Bu yoqda bo'lgan narsa. Shu yerda o'tgan shu safardagi yillar davomida nima o'rgandingiz? Sizga nimani o'rgatdi u? Eng muhim uchtasini ayting. Eng muhim uchtasi sabr, chidamlilik, tavakkalchilik. Kutishgan narsani unutish. Ko'p bunaqa narsa. Marhamat, eshitamiz. Kutishni unutish nima degani bu? Kimnidir kutishi. Ya'ni umid qilishni yig'ishtirishmi bu shunday? Yo'q, umid qilasiz, nomid shaytoni. Kimgadir ishonch bildirib, kimdir kutasiz, masalan, kelib qoladi, hozir kelib qoladi. Da. Kimni rasa kutdingiz, lekin kelmadi? Islomiysiz mi yo'q, shu kunlarni eslagingiz kelmaydimi? Eslagim ham kelmaydi, ularni ham eslagim kelmaydi. Endi shunga yarasha o'zi nima desa bo'ladi. Sabablari bor-da. Shunday holatlar bo'ladi. Kimgadir addoshali mehr ko'rsatib nima qilasiz? Undan ham shu narsani kutmashingiz kerak ekan-da. Lekin siz kutgansiz. Da. Kutganman. Keyin o'zim ishontirish boshlanganman. Yani, короче, kutmash kerak hech kimdan. O'limni qanaqa tasavvur qilasiz? Ya, to'g'risi bu qanaqa javob berishni bilmayapman bu o'limga. Mayli, o'sha so'nggi kunda qanaqa ahvolda, qayerda bo'lishni istagan bo'lardingiz? Agar sizda bo'lsa tanlov. Tanlov menda bo'lsa, o'sha safardaligimda ham bitta narsani o'ylardim. Birorta odam deyarli yo'q joy bo'ladi, masalan, tog'larda boshqa masalan, odam hech kim yo'q. Hech kim, shu oilam bilan chiqib ketib. Bir niyatdan qo'ldim, o'ylovdim, shunaqa nima deyotganman to'g'risi. Shuni ko'p o'ylardim. Hozir ham o'tib turadi lekin. Siz yosh bo'lishingizga qaramay, ancha hayotda har xil kunlarni ko'rdingiz, qahramoni bo'ldingiz, ayrim vaziyatlarda yutdingiz, ba'zida yutqizdingiz. Shu hayotingiz davomidagi eng og'ir kunda kimni ko'rgingiz keldi? Kim yoningizda bo'lishini istadingiz? O'sha kun va o'sha inson kimligini ayting. Eng og'ir kunimda ham, hozirgi kunimda ham endi onamni ko'rgim keladi, sababi ichkarim daligimda ko'proq onam ko'rgim keladi. Xo'p, nima degan bo'lardingiz? Hozir ko'rsangiz masalan, sizda 20 sekund vaqt bor so'zlashishga. Nima degan bo'lardingiz? Kechirim so'ragan bo'lardim. Sizni kechirgan bo'larmidim? Nima kechirardilar? Shohazan aka, kelganingiz uchun, e'tibor uchun, ajratilgan vaqt uchun rahmat. Siz bilan suhbatlashib mazza qildim o'zim ham. Bizni kuzatayotgan Sportsuz sayti va uni barcha ijtimoiy tarmoqlardagi muxlislariga so'nggi so'zingizni nima degan bo'lardingiz? Xo'p, avvalambor bizga vaqt ajratib chaqirganingiz uchun kattakon rahmat, e'tiboringiz uchun. Sportsuz muxlislariga kuzatishda davom etinglar. Nima deydi? Addish. Paddashga davom etinglar. Rahmat aka.